3 yoshgacha razmerlari bor, variantlari bor har turli. Mana bunday jinsi variantlarimiz bor, тройка li. Bular 110 000 so'm edi, 100 000 so'mdan beraman, originali. 3 yoshdan 7 yoshgacha razmerlari bor. Driven us to drink Maxine. Dollarchilarning qatoridan kirganlaringizdan keyin chertakni tagiga o'ngga burilasizlar. Shu yerdan to'g'ri kirib, to'g'ri yuraverasizlar. Chertakning tagi, chertakning tagidan yurib, to'g'ri kirasizlar. 239 va 240 do'kon. Assalomu alaykum. Mana bugungi YouTube kuzatuvchilarimiz, bizlarning magazinimizda shunday kichkina 1 yoshlidan, oyliqdan tap katta yoshli bolalargacha, 14-15 yashar qiz, o'g'il bolalargacha kiyimlarimiz bor. Hammasi Xitoy, Pekin, sifatli kiyim kechaklarimiz bor. Masalan, mana shunday jinsilarimiz kelgan toza. Bular 3 yoshdan 7 yoshgacha razmerlari bor. Xitoy bular ham, materiali dim zo'r, yozga yubka kiyishga dim qulay. Razmerlari bor, baholari 85 000 so'mdan, kelishilgan narxda beriladi. Mana shunday sakura mayka shortiklarimiz bor. Bular ham Xitoy фабричный, yaxshisi. Bular ham 110 000 so'mlik edi, baholari kelishilgan narxda tushib beramiz, kelsanglar. Mana shunday ko'ylaklarimiz ham bor qizchalarimiz uchun. Bular ham Xitoyniki, material лён, yengil, yupqa, kiyishga dim qulay, yozga yaxshi variant. Bular ham shunday 3 yoshdan 7 yoshgacha razmerlari bor. Mana shunday тройка larimiz ham bor, jinsi тройка larimiz ham. Bular 180 000 so'm. Bular ham kelishib beriladi, kelaverasizlar, razmerlari bor. Hammasi bu yilgi fasonda, hammasi trenddagi narsalar. Mana shunday рубашка li chalbirlarimiz bor, sakura chalbirlar, рубашка larimiz katta razmer, kichkina razmer, hammasi подростковый gacha topiladi. Mana shunday двойка larimiz ham bor, jinsi, o'zining shimlari bilan, кофточка lari. Вообще materiali zo'r, havo o'tkazadi, tovar yaxshi. Bularni baholari 180 000 so'm, kelishib beriladi. Yubka kofta variantlari bor. Mana shunday yubka kofta variantlarimiz ham bor, 180 000 so'm. Materiali dim zo'r, jinsisi yaxshi, yupqa, yozg'i. Keyin mana shunday shurtiklarimiz ham kelgan, Xitoy, usti yupqa paxta, shurtiklari jinsi. Bular ham 85 000 so'mdan. И bunday variantlari da bor. Mana новорожденный larimiz ham bor, детский, yangi tug'ilganlarga. Bular ham topiladi. Mana har xil variantda, baholari kelishilgan narxda, sifatlari dim zo'r. Mana bu yoqda jinsi sarafanlarimiz bor, usti накидка li, ichi sarafan bo'lib turadi. Bularimiz ham 130 000 so'mdan. Mana shunday kichkina yaxshi ko'ylaklarimiz bor, materiallari dim zo'r, 1 yoshdan 3 yoshgacha razmerlari bor, variantlari bor har turli. Bular 75 000 so'mdan. Mana shunday jinsi двойка larimiz. Bular 130 000, 160 000 so'mlik edi, 150 etib beriladi. Mana shunday toza kelgan variantlar bor. Bular 150 000 so'mdan. И buning kalta shurtikli variantlari bor. Bular 100 000 so'mdan, 110 000 so'm edi, 100 000 so'm etib beramiz. Mana shunday yubkali, ham yubka, ham shurtik bo'lib turadi, qizlarimiz uchun dim chiroyli, toza modelda mayka shurtikchalarimiz ham bor. Bular ham 110 000 so'mdan, 100 000 so'mdan kelishib beriladi. Bularimiz bor 110 000 so'mdan, 100 000dan beriladi. Endi bu yog'ida mana o'g'il bolalarimiz uchun ham yaxshi mayka shurtiklar bor, so'nggi neda kelgan. Bular ham toza model, razmerlari 3 yoshdan 7 yoshgacha, 110 000 so'mdan, sifati dim yaxshi, shurtiklar yupqa, jinsi. Assortimentlarimiz ko'p. Mana har xil katta variantda, bunday тройка li variantda, buning har xil цвет lari bor. Mana 150 000 so'mdan, razmerlari 5 yoshdan birinchi, ikkinchi sinfgacha bo'ladi. Mana shunday jinsi variantdan тройка li jaketli variantlarimiz bor. Bular ham narxlari 130 000 so'mdan. Mana bunday jinsi variantlarimiz bor, тройка li. Bular 110 000 so'm edi, 100 000 so'mdan beraman, originali. Mana shunday mayka shurtiklarimiz bor, kichkina, 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'ladigan, materiallari yaxshi, xb paxta shurtiklari, yup yumshoq, kiyishga o'ng'ayli. Bular 80 000 edi, 75 000 so'm etib beraman, kelaverasizlar. Har xil variantlari, sifatlari, mana har xil ranglari, razmerlari bor. И bu yoqda мужской рубашка larimiz, shurtiklarimiz, shimlarimiz, futbolkalarimiz bor, 50-55 000 so'mdan. Подростковый bolalarimiz uchun mana 50-55 000 so'mdan har xil razmerdagi, so'nggi modeldagi futbolkalarimiz bor. 55 000 so'mdan, 50 000 so'mdan beraman, xohlagan razmeringiz topiladi. Mana bu yog'ida подростковый bolalarimiz uchun, bular kattaroq bolalarimiz uchun, bular ham. Тройка variantda mana shundaylar ham bor. Bular ham 7 yoshdan 3, 4 sinfgacha bo'ladi, 85 ming so'mdan. Bularning razmerlari ko'p. Mana shu hozir so'nggi neda trendda bo'lib turgan don mayka shurtiklarimiz bor. Shurtiklar ham dim zo'r bo'lib chiqqan buni. Katta ta 5, 6 klass bolalargacha bo'ladi. Razmerlari yaxshi, tovari zo'r. Baholari 180 ming edi, 160 ming etib beramiz. Bu yerda arzonroq variantlar ham bor, 130 ming so'mlik bular ham. Подростковый bolalarga razmerlari bor, topiladi mana. Qizlarimiz uchun ham har xil тройка, двойка lar bor. Endi tashqarimizda женский kiyimlarimiz ham bor. Har xil assortimenti, razmerlari, sifatlari har xil. Kelaverasizlar, женский larimiz ham kelishilgan narxda beriladi. Mana qizlarimiz uchun ham, kichkina yoshdagi qizlarimiz uchun mana shunday jinsi shurtiklarimiz bor. Yozgi variantlari bular ham qalinrog'i, yuqasi jinsisining har xil nelari bor, расцветка lari, razmerlari topiladi ana shurtiklar. Bularning ustuna har xil koftalarimiz bor, sakura bunday bridji chalbirlarimiz bor. Bular ham razmerlari top maktabchilargacha, bular bog'chachilardan maktabchilargacha mana shu har xil neda chalbirlarimiz topiladi mana. Modellari har xil. Mana. Bularning ustuna bunday so'nggi chiqqan yaxshi materialli katta qizlarga o'xshab turadigan koftalarimizdan ham topiladi. Koftalarimizning turi ko'p, выбор ko'p. Mana har xil kelaverasizlar, razmerlar ham hammasi topiladi. Top maktab qizlarigacha, подростковый qizlargacha razmerlar bor. Keyin endi kattaroq yoshdagi qizlarimizgacha 5 klassdan to 7, 8 klassgacha bo'ladigan jinsi chalbirlarimiz bor. Hozirgi so'nggi chiqqan trenddagi bunday серый молочный chalbirlarimizdan ham bor. Bularning razmerlari bor. Mana katta qizlarimiz uchun ham modellar рубашка lar bilan, koftalar bilan kiysa bo'ladi. Bu yog'ida o'g'il bolalarimiz uchun chalbir, shurtiklardan hammasidan razmerlari topiladi. Bu yoqlarda mana jinsi shurtiklarimiz bor. Kundalik kiyishga mana shunday shurtiklarimiz bor bog'chachilar uchun. Har tur цвет lari, razmerlari короткий shurtiklarimizdan topiladi o'g'il bolalarimizga. Bularning hammasidan цвет lari, razmerlari bor. O'g'il bolalarimiz uchun ham, подростковый yoshdagi bolalarimiz uchun ham mana shunday materiali zo'r, yaxshi shurtiklarimizdan ham bor. Hammasidan razmer topiladi. Kelaverasizlar, kelishib beriladi narxlari.